Salom do'stlar, Pythonda web framework yozish kursining navbatdagi darsiga xush kelibsiz. Bu darsimiz sal odatdagidan qisqaroq bo'lsa kerak deb kutib qolaman, chunki navbatdagi implement qilishimiz kerak bo'lgan featureimiz razmeri kichkinaroq. Demak, Django ishlatgan foydalanuvchilar bilishadi. URLni Djangoda sal boshqacharoq qo'shiladi. Bizda mana bunaqa route degan dekorator qo'shgan edik. Djangoda esa sal boshqacharoq. Kelinglar, biz frameworkimizni foydalanuvchilari uchun shu Django kabi URL qo'shish usulini ham taqdim etib bersak. Ya'ni taxminan quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Masalan, bizda new handler degan handler bor, requestni qabul qiladi, response'ni qabul qiladi va response'ni tekstini o'zgartiradi. From new handler deydi. Mana bu app.route dan foydalanmasdan taxminan mana bunaqa app add route deylikda new handler deymizda new handlerni beraveramiz. Ya'ni deyarli bir xil ish qiladi mana bu route bilan, faqatgina xuddi Djangoga o'xshab dekorator sifatida emas, alohida funksiya sifatida shunaqa imkoniyat bersak foydalanuvchilarimizga, shunda ular birinchi parametr sifatida URLni, ikkinchi parametr sifatida esa handlerni qabul qilsa. Hop. Nimani implement qilishimiz kerakligi tushunarli bo'lsa, kelinglar birinchi implement qilishimizdan oldin testini yozsak. Test alternative route adding deymiz. Appni qabul qilamiz. Test client fixturasini qabul qilamiz va hozirgina yozgan handlerni copy paste qilamanda. Demak, appga add route deymanda. New handler deymanda. Xo'sh, nima deyapti bu yerda? New handler is not defined. Typo. L qolib ketibdi. Ana endi shu handlerga request yuboraman. Response assert deymanda. Test client http test serverning new handler degan URL'iga get request yuboramiz. Mana bu yerda .get qolib ketibdi. Va uni teksti from new handlerga tengligini tekshirib qo'yamiz. Ana, agar buni hozir run qiladigan bo'lsak testlarimizni, terminalga kiraman, birinchi o'rinda albatta virtual environment yoqaman va pytest test app py deydigan bo'lsam, mana ko'rasizlar, py from app object has no attribute add route deydi. Chunki biz mana bu funksiyani hali qo'shganimiz yo'q. Shuning uchun app.py ga kiramanda mana bu yerda default response'ni tagida def add route deyman. Demak, u path qabul qilish kerak va handler qabul qilish kerak. Ikkita ish qilish kerak. Birinchidan duplicate route bor yo'qligini tekshirib qo'yish kerak. Ya'ni assert path not in self routes deyman. Duplicate route please change the URL. Buni ko'rganmiz oldin va agar duplicate bo'lmagan bo'lsa, ya'ni yangi URL kelgan bo'lsa, biz uni route'larimizga qo'shib qo'yishimiz kerak. Self routes path teng bo'lsin handlerga. Ikki qator kod bo'ldi. Ana endi testimizni run qiladigan bo'lsak, mana testimiz o'tdi. Demak, yangi funksiyamiz ishlayapti va mana bu yerdagi buni ham ishlatib ko'rsak bo'ladi. JUnicorn yoqib, mana JUnicorn main app dedimda, endi brauzerimga kirib new handler deydigan bo'lsam, mana from new handler degan responsni olganimizni ko'rishingiz mumkin. Hop, bo'ldi. Add route haqida shu edi men aytmoqchi bo'lgan narsa. Faqat yana bir narsa qilishimiz mumkin. E'tibor bergan bo'lsanglar, mana bu kod bilan mana bu kod juda ham o'xshash. Shunga duplicate kodlarni olib tashlasak-ku, mana bu route dekoratorining ichida mana bu funksiyani ishlatsak, shunda mana bu kerak emas bizga va mana bu yerda shunchaki self
add route deb turib path handler deb tepadagi funksiyani ishlatib olsak, bizga bir xil natijani berish kerak. Bu ishlayaptimi yo'qmi? Qanday qilib tekshiramiz? Unit testlar orqali. PyTest deymanda test app'ni yozadigan bo'lsam, mana hamma testlarimiz o'tibdi. Demak, biz hech narsani buzib qo'yganimiz yo'q. Shu, e'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha.